Erik Şupamotin Bavariya bilan shartnomasini 2024 yilgacha uzaytirdi. Neymar Bavariya'ya qarshi javob uchrashuvida o'ynamaydi. Bu haqda Paris Saint-Germain bosh murabbiyi xabar qildi. Sergio Busquets Barcelona bilan shartnomasini 2024 yilgacha imzoladi. Niderlandiya terma jamoasi futbolchisi Luke de Jong terma jamoada faoliyatini yakunladi. Firmino Kloppga yozda shartnomasi tugagach Liverpoolni tark etishini aytdi.